Assalomu alaykum hammaga. Bugungi ko'rib chiqadigan saytimiz badvice.uz sayti hisoblanadi. Google'ga biz sayt nomini kiritamiz. Ishchi oynamiz ochildi. Xo'p, ishchi oynamiz shu ko'rinishda bo'lib hisoblanar ekan. Endi bu haqida qisqacha ma'lumot berib o'tib ketadigan bo'lsak, bu davlat xizmatlarini rivojlantirish ilmiy amaliy markazi hamda Madad nodavlat notijorat tashkiloti o'rtasida hamkorlik memorandumi imzolangan ekan. Xo'p, bu memorandum 2017-yil 31-avgustda imzolangan hisoblanadi. Ya'ni bu mamlakatimizning 26 yilligiga bag'ishlangan tantanali marosimda O'zbekiston Respublikasi prezidenti shunday nutq so'zlaydi. Ya'ni xalq davlat idoralariga emas, balki davlat organlari xalqimizga xizmat qilish kerak degan shu jumlani ta'kidlaydi. Shu asosida biz ko'rib o'tib ketishimiz mumkin. badvice.uz dasturi tashkil qilingan. Ya'ni bu dasturning asosiy maqsadi bizga huquqiy maslahatlar berish hisoblanadi. Ya'ni bu Madad biz ko'rib turishimiz mumkin. Madad nodavlat notijorat tashkiloti tomonidan bizga huquqiy maslahatlar, ya'ni hammasi tezkor tarzda, bepul va hammaga manfaatli tarzda bizga turli xil ma'lumotlarni berib o'tib ketadi. Xo'p, sayt haqida birinchi o'rinda biz o'zimizni profilimizni yaratib olishimiz kerak. Ya'ni mana bu ko'rib turganimizdek, biz o'zimizni profilni yaratish orqali bu tizimga kira oldik. Endi bosh sahifaga o'tamiz. Bizda ko'rib turishimiz mumkin, bizda 5 ta yo'nalishlarga bo'lib bu saytni o'rganishimiz mumkin. Ya'ni biz haqimizda yangiliklar, ekspertlar, byurolar, migratsiya. Xo'p, bu saytimizga to'xtaladigan bo'lsak, bo'limlariga biz asosan to'xtalib o'tib ketamiz. Biz ko'rib turganimizdek, turli xil bo'limlar, ya'ni ta'lim, sog'liqni saqlash, migratsiya va shunga o'xshash turli xil bo'limlarni ko'rib o'tib ketishimiz mumkin. Biz hozir bu bo'limlarni 40 ta bo'limni ko'rib o'tib ketishimiz mumkin. Demak, bizga boshlang'ich ma'lumot, biz 40 ta soha bo'yicha o'zimizga huquqiy maslahatlarni bepul va tezkor tarzda olishimiz mumkin ekan. Xo'p, yana pastroqqa tushadigan bo'lsak, bizda top 10 savollar ekan. Eng ko'p beriladigan savollar ro'yxatini biz ko'rishimiz mumkin. Va shu savollarni eng ko'p beriladigan savollar ro'yxatiga kiritilgan ekan. Xo'p, ijobiy fikrlar 99%, javobni kutish 15 daqiqa ichida bu yerda ko'rsatib o'tib ketyapti. Ya'ni ekspertlarni ko'rsatib o'tib ketyapti. Bunga ham qisqacha to'xtalib o'tib ketamiz. Xo'p, bizga kerak bo'ladigan bo'limlar. Bizga o'zimizga tegishli bo'limlarni tanlagan holda biz huquqiy maslahatlar olishimiz mumkin. Xo'p, biz hammaga qiziqarli bo'lgan migratsiya bo'limini ko'rib o'tib ketishimiz mumkin. Migrantlar huquqini himoya qilish yoki Rossiya Federatsiyasiga chiqish, qolish yoki kirish. Mana bu ko'rishimiz mumkin. Rossiya Federatsiyasiga kirish va qolish. Ustiga bosadigan bo'lsak, bizga turli xil bo'limlar ochilyapti. Migratsiya varaqasini olish, yashash joyidan qat'iy nazar o'tishning majburiyatliligi haqida ma'lumotlarni olishimiz mumkin. Mana plus tugmasini ustiga bosgan holda biz turli xil bo'limlar haqida o'zimizni ma'lumotlarimizni olishimiz mumkin. Aynan bitta soha emas, bu yerda biz ko'rib o'tib ketishimiz mumkin. Mana bo'limlar qatorini ta'lim, sud huquq. Biz faqatgina migratsiya emas, balki boshqa sohalarni ham ko'rib o'tib ketishimiz mumkin. Aynan hammasiga to'xtalib o'tib ketishga vaqtimiz yetmaydi. Biz haqimizda, ya'ni maqsadlar haqida keltirib o'tib ketilgan, sayt haqida ma'lumotlar yoki video ko'rinishdagi qo'llanmalar berib o'tilgan. Xo'p, yangiliklarga to'xtalib o'tib ketadigan bo'lsak, biz ko'rishimiz mumkin, turli xil yangiliklarni shu saytga joylashtirib borilar ekan. Xo'p, ekspertlarga to'xtalib o'tib ketamiz. Bizda ekspertlar sud huquq masalalari bo'yicha ekspertlar yoki oilaviy munosabatlar bo'yicha ekspertlar, turli xil biz ekspertlardan o'z javobimizni olishimiz mumkin. Endi byurolar haqida to'xtalib o'tib ketamiz. O'zbekiston Respublikasi hududidagi har bitta viloyatdagi byurolar sonini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni o'zim yashaydigan, o'zim tug'ilib o'sgan Jizzax viloyatidagi byurolar soniga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda 7 ta byurolar bor ekan.
turli xil joylarda. Sayt haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'tib ketdik degan umiddaman. Hammaga kattakon rahmat.